Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Suriya atrofidagi hozirgi vaziyat Iroqda boshlangan harbiy kampaniyani yodga solayotgani haqida bayonot berdi. Prezidentning so'zlariga ko'ra, u bu mavzuni Italiya prezidenti Sergio Mattarella bilan uchrashuvda muhokama qilgan. Men aytdimki, bu menga 2003-yil voqealarini yodga solmoqda. O'shanda Qo'shma Shtatlarning BMT xavfsizlik kengashidagi vakillari go'yoki Iroqda topilgan kimyoviy qurolni namoyish qilishgan edi. Shundan so'ng Iroqda harbiy kampaniya boshlandi va mamlakatning vayron bo'lishi, terrorchilik tahdidi ortishi hamda xalqaro maydonda IShIDning paydo bo'lishi bilan yakunlandi. Bundan ozgina boshqacha emas, degan Putin. Uning fikricha, xuddi shu narsa yana takrorlanmoqda. Bu safar ham hamkorlar timirskilayapti. Men shu o'rinda ajoyib yozuvchilarimiz Ilf va Petrovni yodga olaman. Aytishni xohlardimki, zerikarli qizlar. Я вспоминаю в этой связи наших замечательных писателей. Ильфа и Петрова. Хочется сказать, скучно, девочки. Biz bularni ko'rdik, kuzatdik, deb ta'kidlagan Putin. Bu so'zlar Ilya Ilf va Yevgeniy Petrovlarning 12 stul romanidagi mashhur iboradir. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, shuningdek, Mir 24 telekanaliga bergan intervyusida AQShning Shayrot aerodromiga bergan raketa zarbalarini hamda kimyoviy quroldan amalga oshirilgan hujum xususida fikrlarini bildirdi. NATO bo'yicha ittifoqchilar qanday qarashdi? Barchasi Xitoy polvonchalari, boshi likkillab qimirlovchi haykalchalar kabi nima bo'layotganini tahlil qilmay boshlarini likkillatishda davom etishmoqda. Suriya qo'shinlari kimyoviy qurol qo'llanganini isbotlovchi dalil qani? Yo'q. Xalqaro huquq esa buzildi. Bu aniq. BMT xavfsizlik kengashi ruxsatsiz mustaqil davlatga zarba berildi, degan prezident. Bunda Putinning qayd etishicha, xalqaro huquq oshkora buzilganiga qaramay, hamma buni ma'qullayapti, qabul qilishmoqda, boshlarini likkillatib qo'llab-quvvatlashmoqda. 2003-yilda ham Iroqqa qo'shinlarni olib kirish uchun bahona o'ylab topildi. Mamlakat vayron bo'ldi, aniqrog'i aynan shundan keyin turli terrorchi tashkilotlar ko'paya boshladi. IShID paydo bo'ldi. Hamma buni biladi, anglab turibdi, ammo yana o'sha qilmishlarini takrorlayapti, deb xulosa qilgan Putin. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.